Buni tayyorlab ko'rmasanglar bo'lmaydi. 1 stakan sutni tog'orachada qaynatamiz. Ichiga bitta piyoz solamiz, ya'ni to'rtga bo'lib. Va unga sariyog' solamiz bir bo'lak. Yarim choy qoshiq soda, ta'bga qarab asal ham solishimiz mumkin. Endi buni nimagaligini hozir tushuntiraman. Bolalarni yo'tali quruq yoki nam. Ishoninglar, umuman farqi yo'q. Kechqurun harillab yo'talib chiqyaptimi? Ketotifen, Ambrasan, Ambraks solib berishinglar endi umuman kerak yo'q. Hozir tayyorlagan sutimiz bilan kechqurun yotishdan oldin 1 stakan, kichkina stakanda berib yotinglar. Ishoninglar, kechqurun bilan boshlarni olib yo'talib chiqayotgan joyda umuman yo'talmay chiqadi. Bu sinalgan usul, o'zimni farzandlarimda hozir sinab chiqyapman. Har kuni kechki payt 1 stakandan berib yotasizlar. Buni faqat bolalarga emas, agar o'zinglar ham yo'talayotgan bo'lsanglar, o'zinglar ham ichinglar. Har xil dorilar, ximikatlardan foydalangandan ko'ra tabiiy yo'ldan oldin foydalanib ko'ringlar. Hammaga shifo bo'lsa, menga obuna bo'lishni unutmanglar, layk bosishni umuman unutmanglar. Bunaqa foydali bo'lgan kontentlar manda juda ham ko'p. Kommentariyada o'zinglarni fikringlarni yozib qoldiringlar, qanaqa bir ta'sir qilganini hamma bilsin.